Ayasi jonimga tegib ketding. Mashina minishni o'rgating, o'rgating deb. Agar bitta shtrafga tushgin, big'illatib o'zingga to'lataman. Jaqqa javob, o'zim to'layman. O'ting давай. O'tir. Sariq, sariq ayasi. To'xta, to'xta, uni xoram tormozni bos ayasi. Ana endi ГАИ turgan bo'lsa, ikkovimizni ham shaqillatadi hozir. Dadasi, muncha asabiylashtiravurasiz, asabiylashtirganingizga mashina haydash esimdan chiqib ketyapti. Aytganimni qilib hayda ayasi bo'ldi. Oshiqcha kelib, oshiqcha yur. Gaza bas bas gaza bas bas ateş yaktım. Voy. O chiroyli yigit. Yuring, qora bayramda aylantirib kelaman. Iya, nima deyapsiz? Devshaxon, sal uyaling. Mustahkamgina oilam bor, ha, ayasi. Ha? Xotinga xiyonat, vatanga xiyonat. Boring, yo'lingizdan qolmang. Hoppa. Voy vo, хотя бы nomeringizni bering. Qanaqa telefon nomer, singlim? Biz 3 yildan beri baxtli oilamiz, a? 1,5 yildan beri basmi, dadasi? Qo'yaver, yosh bola ekan, aldab qo'yyapman. Aha. Va singlim, meni ko'nglimga buni qora bayringiz bilan kirolmaysiz, tushundingizmi? Bizni mashinam chakan emas. 120 millionga olganmiz mashinamizni, ha, ayasi? Iya, 82 million basmidi, dadasi? Kreditlar bilan 120 million bo'lgan, qo'yaver. Ha. Yo'q, e. Keyin bu mashinaga faqat 92 benzin qo'yaman, singlim. 80 basmidi, dadasi? Men hozirgi 80larni qo'ysam shaqir chuqur qilib ayasi. Shunaqa. Pulingiz ko'p ekanda unda. O Devishkaxon, shuni bilib qo'ying. Лоб imdan 12 yildan keyin chiqsangiz ham men faqat vafodor oilamda deyman, tushundingizmi? Bir umr deng, dadasi, bir umr. A, rahmat, gaplashamiz. Bir umr ayasi, ko'rdingmi? Oldimdan 100 ta pari chiqsa ham senga umuman xiyonat qilmayman. Baxtimizga ko'z tegmasin. Sizga ishonaman, dadasi. Hayda ayasi, rahmat.